O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Kishini hayajonga soladigan ushbu jumlalar ayni kunlarda mamlakatimizdagi harbiy qism va muassasalarda minglab o'g'lonlar tilidan yangramoqda. Mudofaa vazirligi harbiy qism va muassasalarida muddatli harbiy xizmatni o'tashga kirishgan yigitlarimiz azmu shijoat, faxr bilan vatanga qasamyod qilmoqda. Qurolli kuchlar akademiyasi va Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida bir yillik muddatli harbiy xizmatni o'tashni boshlagan yuzlab yigitlar, marosimga kelgan ota-onalari, yaqinlari, faxriylar va mas'ul ofitserlar guvohligida xalqimiz tinchligini himoya qilishga, chegaralarimiz daxlsizligini asrab-avaylashga tantanali ravishda qasamyod qilishdi. Jonajon O'zbekistonimning milliy istiqboli uchun, uning davlat manfaatlari va mustaqilligini himoyachisi bo'lishga qasamyod qilaman. Marosimda ta'kidlanganidek, hozirda mamlakatimiz barcha sohalarda rivojlanib, xalqaro maydondagi nufuzi yildan yilga oshmoqda. Ana shu taraqqiyotimiz kafolati esa birinchi navbatda tinchlik va barqarorlikdir. Harbiy qism va muassasalarda zamonaviy shart-sharoitlar yaratilgan. Milliy armiyam saflariga qadam qo'yayotgan har bir o'g'londan esa faqat va faqat fidoilarcha xizmat qilish talab etiladi. Qasamyod marosimiga kelib, juda ham farzandim shunday sharoitlarda xizmat qilayotganidan xursandchiligimni bosa olmayapman. Farzandim haqiqiy o'zbek o'g'loniga xos bo'lgan shijoatli, mardlik, irodasini mahkam qilib, ota-onasini bag'riga yorug' yuz bilan qaytishligini tilab qolaman. Qasamyod qabul qildim. Yuragimda g'urur, shijoat bilan vatanga sodiq xizmat qilishga munosib farzand bo'lib yetishga harakat qilamiz. Tantanali harbiy qasamyod qabul qilish marosimida ularning yaqinlari bilan birgalikda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari 2000 nafardan ortiq yoshlar qatnashdi. Harbiy qasamyod marosimidan so'ng kursantlar tomonidan tayyorlangan faxriy qoravul va qo'l jangi chiqishlari, Mudofaa vazirligi harbiy orkestr jamoasi hamda Qurolli kuchlar markaziy ashula va raqs ansambli xonandalari tomonidan tayyorlangan kuy qo'shiqlar havola qilindi. Bir yillik harbiy xizmatni boshlayotgan o'g'lonlarga O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovg'alari topshirildi. Har bir yurtdoshimiz uchun faxr va iftixor ramzi bo'lgan Amir Temur hayotdan so'zlovchi sahna ko'rinishi barchaga manzur bo'ldi.